Qayoqqa borasiz? Boring, uyga kiring. Yo'q, man ham boraman. Yo'q, o'g'il, oyoq yalang borasizmi? Ha, boring, lalo тапочка kiyib chiqing, olib boraman. Xo'p. Dada? Dada, man harf qilibdilar. Ya? Ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi, mol? Akajon, kechiring, jicha noto'g'ri gapirib qo'yibman-da. Aka, urmang, iltimos, bolam. Urmang, aka. Uka, yig'lama. Yig'lagan odamni ko'rsam yuragim siqilib ketadi. Biror nima olib beraymi? Yo'q, Nima qilsam yig'lamaysan? Uraman. Ha, bo'pti, kel. Aka, man maza olmay ketolmayman. Yomon ketdi, aka. O aka, man sen ham ko'tar, qo'lim og'ridi man. Og'ir ko'tarsang bo'ying o'sadi. Yur tezroq. Uff, aka. Ko'g'on, taksimi? Taksimi? Ha, Navoiy qancha tashlab qo'yasiz? 10 ming tashlab beraman. Ber, ana mashina. Ancha qimmat. Mana 3-4 mingga ketib boraman. Qadam 3-4 ming, 25 ming beratishga. Ana, aka, mashinada 10 mingga tashlab qo'yaman deyapti. Uncha sizni motoringiz 25 ming. Ukam, bu bonus skuter, elektr, komfort, yo'llaring ochiq, shabadada maza qilib ketasan. Яма larga tushkuningdan bilinmaydi. Bunda ketding nima, samolyotda ketding nima? Biz mashinaga ketamiz 10 mingga. Ha, nima? Mana shunda ketaylik, zo'r ekan. Jinnimisan, 25 mingga ketasanmi shunda? Ha, qarang. Aka, bizdan oldingi kelgan telefon tushib qolibdi. 50 mingga bo'lsa ham ketaveraylik. Ha, sotib yuboramiz. Ha. Aka, mana 25 ming. Ha, yaxshi. Ukam, endi orqada telefonni olib ber. Ha, Ravshan, qalaysan? Dada, xohlagan narsamni olaveraymi? Hada, o'g'iltoy, sizga yarashadi. Gazini bosing. Rossiyadan O'zbekistonga tezlardan jo'natasan pulni. Shu xolosmi? Ha? Ha, mana shu. Temir daftaringga yozib qo'yasan, oylik chiqqanda beraman, xo'pmi? Qo'shni, yana qarzgami? Hali boya ochgani yo'q-ku. Aka, men yuzni maydalab bering. Maydayon do'konni endi ochdim o'zi. Dada, siz maydalab bering, hali endi cho'ntagingizda pulingizni ko'rib qolaman. Tindim. Ustoz, ishlarimni bitirib bo'ldim. Ishim tugadi, nima qilay? Ha, bo'ldi, zo'r shogird. Xo'p. Akalar, olim degan mana ishlarni tanimaysizlarmi? Olim? Yo'q, tanimayman. Bitta yo'q unaqa olim deganman. Man taniyman, aka, olim degan ekan. Telefon qilsam telefoni o'chiq ekan. Uyini qaytaring, bilasanmi? Ha, bilaman, olib boraymi? Ha, chiq. Ustoz, man ketaverdim, ha? Mana shu Parijga to'xtang, aka. Chatdami olim degan? Aka, qanaqa olim? Bu mani uyim, bu olimni man tanimayman. Rahmat, aka, sog' bo'ling.